biz nima ish qildik? Oddiy jifochi bo'ldik boks klassi bilan va umuman sahifamizda backgroundiga och kulrang rangini berdik. Va boks elementimizga 200-200 razmer berdik. Va uni orqa rangi qizil margin after. Endi transitionni o'zini qayta boshlaymiz. Hop. Box hover bo'lgan paytda box hover bo'lgan paytda boksimizning razmeri o'zgaryapti. Transitionga aynan this deb berganmiz. Endi bundan tashqari transitionda vaqti ham bor. Hozir e'tibor berayotgan bo'lsanglar, hech qanday 0 sekund davomida birdaniga o'tib qolyapti. Buni to'g'rilash uchun transition duration bor, davomiyligi, misol uchun 4 sekund deylik. Endi ko'rib turganingizdek, hozirgi jarayon 4 sekund davom etyapti. Bu juda ham uzun bo'lib ketdi, 2 sekund. Ko'rib turganingizdek, bizda div boksimizni eni razmeri 200 dan 300 ga o'zgarmoqda. Bundan tashqari keling, border radius beraylik. 10 piksel. Ko'rib turganingizdek, radiusimiz darrov o'zgarib qolyapti, razmeriga o'xshab 2 sekund davomida o'zgarmayapti, chunki border radiusni qo'shganimiz yo'q. Endi buni qo'shganimizdan keyin endi mana radius ham keling kattaroq qilaman bilinishi uchun. Radius ham 2 sekund davomida eni bilan teng o'zgaryapti. Boyagimda agar radiusni yozmasak, radius darrov o'zgaradi, eni esa transition 2 sekund davomida o'zgaradi. Bundan tashqari har birini alohida emas, all qilib yozish ham mumkin. Bunda yana o'sha radius va width ham teng miqdorda o'zgaradi. Keling endi buni joyini o'zgartirib ko'ramiz. Transform. Transway. On. Excel. Translate nima qiladi? Translate elementni bir joydan ikkinchi joyga ko'chiradi. Bunda qiymatlarni matematikada Descartes koordinatalar sistemasi bor. Shu koordinata sistemasiga mos ravishda o'zgartiradi. Shunga mos holatda avval x va y koordinataga mos sonlarni kiritamiz. Bundan tashqari rotate transformi ham bor. Plus 80 darajaga aylantiramiz. Keling, chalg'amaslik uchun bu yerga faqat transformni o'zini berib qo'yaman. Bularni kommentariya qilamiz. Elementimiz 180 gradusga aylanyapti. Umuman transform haqida oldin gaplashmaganmiz. Keling shu haqida ham batafsil gapirib o'taman.
transformlar. Obyektimizni biron bir boshqa joyga jildirish, uni aylantirish va scale skew, ya'ni obyekt bo'lsa, uni bu holatda o'zgartirish, haligi yozuvni kursivga o'xshash holatda o'zgartirish imkoniyatlarini beradi. Buni 2D va 3D varianti bor. Hozir sizlarga rotate da 3D variantini ko'rsatdim. Bu 180 gradusga aylanishi. Hozir har birini alohida ham ko'rib chiqamiz. Translate. Translate boya aytganimdek, Descartes koordinatalar sistemasida x va y ga nisbatan joyini o'zgartiradi. Mana hozir bu holatda ko'radigan bo'lsak, ha, mana hover payti x ga nisbatan, ya'ni tepaga nisbatan 30, yonga nisbatan 50 o'zgaryapti. Keyin buni kattaroq beraman sezilishi uchun. Sezib turganingizdek, 100 piksel pastga, 30 piksel o'ngroqqa siljayapti. Bu 2D transformatsiya deyiladi. Rotate esa bu yerda biz biron bir burchak miqdorini beramiz. Ana endi kvadratimiz 180 gradusga aylanyapti. Agar biz buni rotate x desak, x qiyma x o'qqa nisbatan 180 gradusga aylanadi. Y o'qimiz esa yuqori, ya'ni x vertikal, y gorizontal o'q. Bundan tashqari transitionda, transitionni o'ziga qaytamiz. Transitionda delay properties xususiyati ham bor. Bunda e'tibor bergan bo'lsanglar, delay, ya'ni 2 sekund ushlab turadi. Qanchani olib borishimiz bilan o'zgarmayapti, balki 2 sekund kutib turib, 2 sekunddan keyin aylanishni boshladi. Qo'yib yuborganimizda ham xuddi shu holat, 2 sekund kutib turib, 2 sekunddan so'ng o'z holatiga qaytyapti. Bundan tashqari keling 90 qilaylik. Yaxshiroq ko'rinishi uchun delay esa 1 sekund qilamiz.